Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda mana shu ishimiz rasaylanyapti. Men o'zi to'g'risi gapirmoqchi emas edim. Lichkamga juda ham ko'p odam har kuni tashlagani uchun munosabat. Xo'p, eshitinglar mana YouTube monetizatsiya, YouTube platformasi noyabr oyidan boshlab O'zbekiston uchun video roliklarda reklama berishni yo'lga qo'yadi. Bu endi qolgani endi masalan mayli o'qib qo'yaman. Ushbu xizmat sanksiya xizmati Rossiya Ukraina urushi fondida vaqtincha cheklab qo'yilgan. Bu o'zi shunaqa deyapti-yu, bir yil oldin cheklangandi-da o'zi bizda. Bir yil oldin, urushdan oldin cheklangandi lekin. O'zi asosan o'ylab qarasangiz. O'zbekiston blogerlar platforma orqali daromad topishda katta yo'qotishlarga uchragan. To'g'ri, lekin mana Rossiya urushdan so'ng 80% normal minus bo'ldik. Eslatib o'tamiz, prezidentimiz yordamchisi Saida Mirziyoyeva boshchiligida deklaratsiya AQSh elchisi bilan shunaqa muzokara o'tkazgan. Endi bu betdagi manbani bo'lsa, o'sha prezident qizi edi menimcha bu. Uni hamkasi yordamchisi masalan. Prezident qizi uni uchrashgandi shu AQShdagi elchi bilan gaplashgandi shu masalada. Bu masala o'zi bu qaytdan keldi, bilasizlar bu narsa mana. Bu maytdan keldi. Tagi asli bu SMS tagi do'stlar mana bu narsada. Sizlarda ham YouTube studiyalarda e'lon kelgan bo'lishi kerak. Maytdan YouTube studiyaga kirsanglar, qaranglar mana. YouTube studiyaga kirsanglar mana bu yoqda tepada e'lon chiqadi. Men aytdim, yo'qoribman-da uni. Men aytdim qanaqadir e'lon chiqqan edi mana bu yoqda tepada. O'shani bossanglar mana sahifaga olib chiqadi. Bu noyabr degan jumla mana shundan olishdi shekilli. Endi bu rasmiy xabarda ham, lekin bu rasmiy xabar mana u. Hozir men sizlarga ko'rsatayotganim bu hamma platformalarga keldi, mana hamma kanallarimga keldi deyarli. Bu rasmiy xabar. Rasmiy xabarda hozir nima deyilgan? Kelir, sizlar bilan o'qib ko'ramiz masalan mana konkretni noyabr oyida qanaqa o'zgarishlar bo'ladi. Bu yerda lekin rasmiy xabarda do'stlar noyabr oyida biz O'zbekistonga pul beramiz demaganda reklamalarni optimizatsiyalashtiramiz degan. Shunaqaroq optimizatsiyalashtirish degani reklama tushumini oshirish degani. Masalan siz YouTube'dan 100 dolar topib etgan bo'lsangiz, o'sha optimizatsiyalashtirilgandan so'ng 120 dollar topishingiz mumkin. Ya'niki, o'sha jumlani ma'nosi daromadni oshirish degani. Lekin O'zbekiston degan jumla yo'q ma'lumki. Hozir keling mana birgalikda sizlar bilan shu kelgan rasmiy xabarga izoh berib o'tamiz. Qaranglar, nima deyapti bu yerda? Starting in November, noyabr oyidan boshlab, keling buni sal vaqtdan o'tish uchun translate etib tarjima qilib ketaveramiz, xo'pmi? YouTube Advanced Formats, ya'niki YouTube'da o'sha reklamalarning formati. Endi shunaqa sifat mana. Ya'niki YouTube'dagi reklamalardagi o'zgarishni tarjima qilsak bo'ladi. Noyabr oyidan boshlab YouTube'dagi reklamalardagi o'zgarish hamma boshdagiga kelgan bu. Ketdik mana. Bir boshdan boshlab tarjima qilib men sizlarga o'qib ketyapman, tushuntirib ketyapman. Boshladik mana. Demak, ingliz ketdik. Xo'p, noyabr oyidan boshlab biz ijodkorlar daromadini oshirish uchun mana. Mana bu yerda ha bo'pti mana. Noyabr oyidan boshlab biz ijodkorlar daromadini oshirish uchun videoingizdan oldin va keyin chiqadigan reklama formatini tanlashni soddalashtirmoqdamiz. Soddalashtirmoqdamiz. Ya'niki bu nima degani bilasizlarmi? Bu degani masalan, keling bitta YouTube'dagi videoni ko'ramiz. Ketdik. Chiqib normal videolar chiqsin deydi-yu. Masalan, mana bu video, to'g'rimi? 26 minut oldin qanaqadir video joylanibdi. Mana shu videoning ustiga bitta bossanglar do'stlar, mana shu videoning ustiga bitta bossanglar O'zbekistonga reklama chiqmaydi. Lekin chet elda shu videoning ustiga bitta bossangiz, VPN orqali kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bitta bossangiz reklama chiqadi. Ana shu narsa do'stlar. Mana bu yoqda aytilgan narsa mana. Reklama soddalashtirmoqdamiz deganda mana videoingizdan oldin degani mana shu videoning ustiga bitta bossasiz, mana bitta bossangiz reklama chiqadi. Ana shu videodan oldingi deyiladi. Endi videodan keyin chiqadigan reklama degani buni biz o'sha paytlar O'zbekistonda yo'q paytlar ko'rganmiz. Mana shu videoni ko'rib olasiz, video tugaydi-yu. Masalan, mana 8 minutlik video ko'rib 8 minutiga kelasiz. 8 minutiga kelganingizdan keyin video tugaydi. Tugagandan keyin ham reklama chiqsa bo'lardi YouTube'da. O'sha narsani aytyapti, tushunarlimi? O'sha narsani ana o'qilamiz deyapti. Soddalashtiramiz deyapti. Soddalashtiramiz degan g'alatida, noto'g'ri tarjimaga qara. Mana maytdan ko'raylik-da mana sim, lekin mana soddalashtiramiz degan rostdan. Biz soddalashtiramiz tanlashni, reklamalar formatini, qaysiki apper paydo bo'ladi sizning videoingizdan keyin. To'g'ri, men to'g'ri ketyapman. Nega o'sha reklama soddalashtirmoqchi? Noyabr oyida biz reklamalardan oldingi, keyingi o'tkazib yuboradigan, o'tkazib bo'lmaydigan reklama uchun individual reklama tanlovini olib tashlaymiz. Uxti, bu yomon bo'lar ekanki.
Mana u joyi bor, normal narsa aytyapti qayla. Noyabr oyida biz reklamadan oldingi, keyingi o'tkazib yuborib, o'tkazib bo'lmaydigan reklamalar uchun endi ular reklama tanlovini olib tashlaymiz. Bu degan nima degani bilasizlarmi? Men tushunishim bo'yicha bu yoqda hozir masalan, maytda videoning ustiga bitta bossangiz reklama chiqadi-yu, 5 sekundlik o'tkazib yuborsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Shuni o'tkazib olmaysiz demoqchi bo'lyapti. Shunaqa sifatroq ma'no bo'lyapti-da, men shunaqa tushundim. Yana bilmadim. Xo'p, davom etamiz. Kelgusida yangi uzun formatli videolar uchun reklamalarni yo'qsangiz, biz tomoshabiningizga kerak bo'lganda oldindan keyin o'tkazib yuboriladigan o'tkazib bo'lmagan reklamalarni ko'rsatamiz. Qisqasi videoni ichiga reklama tiqib tashlaysiz bo'ladi. 8 mingdan oshiq video bo'lsa, ichiga har 3-4 mingta video tiqib tashlaysiz bo'ladi. O'sha narsani ham qanaqadir optimizatsiyalashtiryapti qisqa qilib aytganda. Xo'p, keyingisi, bu o'zgarishlar barcha reklama formatini yo'qish bo'yicha tavsiya etilgan eng yaxshi xulosa bu yo'g'i paxta deydi-yu. O'rtadagi reklama uchun talabingiz o'zgarmaydi. Bu shu qisqasi, agar majlis so'zlamasi o'zgartirmasangiz, bu sizning reklama so'zlamalaringiz uchun mavjud uzun videolar uchun ham saqlanib qolamiz. Demak, bu e'lonni yuborishdan maqsad buni asl nastroykani to'g'rilab qo'yish kerak noyabr oyida. O'z-o'zidan bu pul ishlab ketib qolmaydi. Bunga ham ariza beriladi, nastroyka qilinadi, do'stlar. Xo'p, davom etamiz. Mana bu yoqda yana nima deyapti? Qani ko'raylik-chi. Mana bu yoqda O'zbekiston degan gap yo'q-da, prosta reklamani optimizatsiyalashtirish haqida gap ketyapti. Tomoshabinlar tajribasini yaxshilash hamda ish stoli va mobil qurilmalarga yuqori samarali reklama formatini mana e'tibor beriladi mana. Optimizatsiyalashtirishga yordam berish uchun YouTube 6 apreldan boshlab qo'shimcha reklamalar ko'rsatmaydi. Qoplama reklamalar faqat ish stolida paydo bo'ladigan eski reklama formatidir va biz cheklangan ta'sirli kuzatamiz. Ko'pchilik ijodkorlar uchun daromad haqida. Xo'p, chunki jalb qilish boshqa reklama formatiga o'tadi. Xolos, bitta normal narsa ko'rmadim biz. Xo'p, aytan via several types of biz bir nechta reklama turlari bor, deyapti qisqasi. Sizning videolaringiz bo'yicha shu yo'qishda. Ya'niki reklama turlari haqida umumiy holatda gap ketyapti. Videoingiz monetizatsiyani yo'qilsa, videoingizda daromadi yoki yonida paydo bo'lishi mumkin birinchi narsa mavjud. Reklama turlari haqida gap ketyapti. Masalan, reklama turlari haqida masalan quyidagi jadvalda bir nechta ma'lumotlarni aytib o'tamiz, deyapti. Quyidagi jadvalda mana ko'rishingiz mumkin, reklamalar haqida gap ketyapti mana. Reklama turlari do'stlar, reklama qanaqa bo'ladi do'stlar? Masalan, video for formats, ya'niki video formatiga bu description, video reklama haqida ma'lumot platformada va qanaqadir nimalarda reklama paydo bo'ladigan joylar. Masalan, mana bu skippable video ads degani bu videoni o'tkazib able degani o'zini o'qisa bo'ladi degani, mana o'tkazish degani, o'tkazib bo'ladigan video, ya'niki siz masalan, videoning ustiga bitta bossangiz reklama chiqadi-yu. O'sha reklamani 5 sekund ko'rib, masalan, o'tkazib yuborsangiz bo'ladi. O'tkazib yuborilgan reklamalar tomoshabinlar 5 soniyagacha, mana ko'ryapsizlarmi? Mana bu reklama turi, birinchi reklama turimiz bu o'tkazib yuborsa bo'ladigan reklama turi. Ya'niki, videoning ustiga bitta bossangiz, nima qiladi? Reklama o'tib ketadi 5 sekunddan keyin. Nan endi bu o'tkazib bo'lmaydigan reklama turi. Masalan, 10 sekundmi, 1 minutmi, mana 20 sekundmi, xullas majbur ko'rasiz. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, reklamani ko'rmasangiz, ya, chiqib ketdi-yu. Mana. Mana reklamani majbur ko'rasiz, 10 sekundlik reklama, 1 minutlik video majbur ko'rasiz. Bu narsa kompyuterda, mobil device zo'rlarda ham dars chiqar ekan, do'stlar. Game konsollarda ham chiqar ekan. Ikkinchisi bumper ads degani bor ekan. Shorts. Bu shortslar uchun ekan, bu qisqasi mana buni keragi yo'q bizga. Mana mana shu haqida mashlarda o'zgarish ketyapti-da, mash haqida gapiryapti YouTube. O'zbekiston degan jumla yo'q-da. Endi qarang mana address type of ads deyapti. Bulks nima ekan o'zi bu? O'z bilamiz. Buni masalan sahifani bir turli o'zbekcha tarjima qilib ko'rsam bo'ladi, unda ma'no chiqmaydi do'stlar. Shuncha maytada translate orqali bitta-bitta sahifani tarjima qilgan yaxshiroq ma'no uchun. Sizlar bilmadim. Reklama turini ommaviy yangilash mana. Mana bu yo'q-da, reklama turlari ketyapti. Xo'p, you can set formats appear xullas nima qilishingiz kerak? YouTube studiyaga kirasiz. Videoda nima bor? In the left menu click content. Contentni bossang, hamma videoni tanlang. Editni bossang, add settings. Ya'ni kim narsa aytyapti aniqlaydi. Mana uni qilasiz, deyapti. Maytda hamma videoni tanlaysiz, deyapti. Editni bosasiz, deyapti. Keyin click add settings degani bor ekan mana. Qaro mana add settings ni bosasiz, mana ko'ryapsizmi? Add settings ni bosasiz va
Mana bu yoqdan ana o'qilasiz deyapti. Siz bilmaydi. Mana. Reklama turini yangilash katalog belgi qo'ying. So'ngra qaysi reklama turini xohlashingizni aniqlang mana. Bu yoqda reklamani yangilang. Buni qilmanglar lekin do'stlar. Wow. Chuta. Mazaga o'xshayapti-yu bu. Chuta O'zbekiston yonadimi deyman. Mana bu yoqda qaranglar-da do'stlar. Ad settings deganda updates the ads deyapti. Mana bu yoqda qaranglar-da bu shudan narsa bo'lyapti-yu hozir. Qaranglar. Reklama paydo bo'lishi mumkin bo'lgan reklama barcha formatda yo'q taramadan maksimal darajada oshirish display. Qaranglar, mana joyi bor-da do'stlar. Bu mayli. Yoqdim men mana. Uji mana bu video yondi deylik mana. Qaranglar, bu hozir O'zbekistonda yonmaydi-yu bu narsa. Hozir yangi agar yonsa endi mana joyi bor, vobshe qiziqda updated location of ads deyapti. Bu narsa bilasizlarmi nima degani? Bu narsa sizni lokatsiyangiz yonadi deyapti menimcha. Qaranglar mana. Reklama joylashuvini yangilash. Ya, ha, joylashuv deyapti. Lekin mayli, men sizlar uchun mana shu kanalimni ko'rsatib beraman. Ko'ryapsizlar? O'zimning kanalimda proba qilib ko'rish qanday bo'lar ekan? Mana shuni keyin update qilamiz, noyabrda qilamiz, mayli hozir qilmaymiz. Qisqasi mana shunaqa qilib yo'qlar ekan, chiroyli mana. Mana shunaqa qilib only updates videos without ad breaks. Updates all video replacing any. Buni do'stlar ko'rib chiqishimiz kerak, hali shoshmaymiz. Updateni bosib yormanglar, mana shunaqa qilib yangilanadi qisqasi, tushunarli? Men proz ko'rsatib berdim sizlarga. I mana shunaqa qilib yangilanadi. Yangilashni o'rganib oldik-a mana. O'rganib oldik. Xo'p, endi qaranglar. YouTube Shorts Ads deyapti. Ya'niki ads on nimadir bu bizga kerak emas, bo'lsa qo'yinglar. Bu ham kerak emas. Xullas, mana shunaqa qilib do'stlar yangilab olar ekanmiz. Ya, lekin bor do'stlar, mana bu narsa menga qiziq tuyulyapti, rostini aytsam. Mana bu narsamni deb belgilab, misol uchun os qildik-ku. Ads deb bosib, masalan, ad settings deb bosib, update tab of tabs qilsak. I location ads qilsak. O'ta go'zal narsaga o'xshayapti lekin. Просто mana narsani bilishimiz kerak-da biz hozir. Bu mana narsa mayli, bu yangilanishga men roziman. Lekin degan joyi bor. Turn on ads during video. Ya'niki mana shuni bir ko'rib chiqamiz, kela mayli, sizlar uchun. O'rtadagi reklama tanaffusi avtomatik ravishda o'rnatiladi. Siz ularni keyinroq o'zgartirishingiz mumkin. Ha, o'zgartirsam bo'lar ekan-ku. Xo'p, mana nima ekan qaranglar. Bu mana o'si videolarni faqat reklama tanaffuslarisiz yangilang. Ya'niki o'sha reklama tanaffuslarisiz yoki bo'lmasa mana bu yoqda aytayapti. Barcha videolarni yangilang, mavjud reklama tanaffuslarini almashtiring. Men sizlar uchun tavakkal qilaman do'stlar. Mana shuni yo'q emas sizlar uchun. Xo'p. Mayli. Mana shuni hozir hamma videoni belgilaymiz-da sizlar bilan do'stlar, yoqamiz. Qani o'zgarish bo'larmi-kan? Lekin sizlar proba qilmanglar, men sizlar uchun prosta proba ko'rsatib bermoqchiman. Nima qilib qo'ydim? Editni bosib, monetization. Editni bosib. Chi ko'pi bitti. Qayerda edi? Nimani bosish kerak edi? Esdan ham chiqib ketdi. Ad settings va update. Update. Above the updates I understand. Hop, qani nima dar ekan bu? Talanga video yangilamoqchimisiz? Bu yangilash boshlangandan keyin uni to'xtatib bo'lmaydi. Nima qilamiz? Obunachilar uchun prova deydi-ya, tavakkal. Yangilani. Obunachilar uchun sinab ko'ryoramiz. Hop, yangilandi mana. Endi qiziq joyi bor do'stlar, buni yangilashga yangiladi. Lekin buni do'stlar, men hammaga tavsiya qilmayman, hozircha men prosta sizlar uchun kanalimda ko'rsatib beraman, buni qilmanglar, aytib qo'y. Ya'ni ertaga kanallarga nimadir bo'lishi mumkin. Masalan, menda kanal ko'pda. Shuning uchun proba qilib ko'ryapman-da. Sizlar masalan, hamma kanallar uchun qilib tashlamanglar bu narsani. Kelishdikmi? Xo'p, men prosta endi men sizlarga tajriba uchun qilib berishim kerak-ku. Shuning uchun qilyapman. Bo'lmasa qilmasdim, menga ham zarur emas. Hamma tajriba qilib bo'lgandan keyin qilardim. Lekin
Nima desa bo'ladi? Bari proba qilib ko'rishimiz kerak-ku do'stlar, to'g'ri? Chunki men proba qilib ko'raman buni. Men sizlarga o'zim aytamanki, mana vaqt keldi. Mana shunaqa qilinglar deyman, keyin qilasizlar sizlar, xo'p? Hozir bu prosta men proba qilay. Siz hozir qilmanglar, hozir sentyabr oyida, bu hozir noyabrdagi narsada, noyabr oyida men sizlarga aytaman, xo'pmi? Shu videoni qachon ko'rayotgan bo'lsanglar, bunaqa qilmanglar hozircha. Prosta men aytib o'tganimdek, proba qilib ko'rayapman. Yine bir hamasın bitirle yok çıkamam bundan kalk. Mayıt dozu karaylar da. You can set, siz unata olasız, kaysiki reklama turunu payda buluşu üçün on all some of your videos at once. Bittası da yapacak, kirli bir oğlu. Videolaringiz barchasida yoki bir nechtasida bir vaqtning o'zida qaysi reklama formatini ko'rish. G'alati gapiryapti-da, qanaqa tarjima g'alati-da. You can set, siz o'rnata olasiz. O'sha qaysiki reklama turini paydo bo'lishini hammasini. Some of your videos at once. Some degani bir nechta degani, hammasi deyapti-da. Bo'pti, davay. Proba do'stlar, ketdi. Sizlar qilmanglar lekin. Sizlarga men o'zim aytaman. Qachon aytayman? Anonda aytamas, bilmaydi. Noyabr kelsa aytaman, qilinglar deyman, xo'pmi? Ya'ni 2 ta 3 ta kanalda proba qilib ko'ramiz ko'ngillilarda. Mayli, bizga farq yo'q aka. Bizning kanalimizda proba qilib ko'ring desa, yana bitta 2 ta ko'ngilli kanallarda noyabr oyida qilamiz. Keyin o'xshasa boshqa kanallarda sinab ko'ramiz. Chunki hozir bu narsa do'stlar nima desa bo'ladi, aniq narsa emas-da. To'g'risiga, masalan, sinab ko'rilgan narsa emas. Shuning uchun men o'zimning kanalimda proba qilib ko'rayapman. O'xshaydimi, yo'qmi? O'xshamaydimi, bilmayman lekin, to'g'risi gap. Xo'p. Davom etamiz. 1000 video bor ekan. 1000 30 marta shuna qilishim kerak, 4-chi marta qilyapman hozir. Xolazaylar, videoni shetda to'xtatinglar do'stlar. Men endi oxirigacha uni qilib qo'ymasam bo'lmaydi, to'g'risi gap. Endi yangilashtirib olsayapmanmi? Yangilab chiqishim kerak-da, polni. Bo'lmasa bo'lmaydi. Ertan daromad oshib ketsa, noyabr oyidan kanal 100-200 oshsa borsa kuniga. Qiziqishdi endi. Xo'p. Xohlovchilar videoni shu joyda chiqib ketaveringlar do'stlar. Endi prosta hozir videoni pauza qilish kerakmi, to'g'risi gap. Endi to'g'ri chiqishdi ishonch. Hop, yangiliklardan gapirib o'taman men sizlarga, zerikmanglar. Agar do'stlar O'zbekistonda monetizatsiya masalan davlat standart oldi 0.84 dollar bo'lgan ekan do'stlar. Oldim bor. 3 masun oldim, adashmasam 0.84 dollarmi shunaqa edi. Yarim dollar deylik, mayli, yarim dollarida oldim. Masalan, agarda yarim dollar bo'ladigan bo'lsa ham do'stlar, bu juda yaxshi degani. Yana masalan tushuntirib beraman. Yarim dollar degani bu 1000 ta promotor uchun yarim dollar to'laydi degani. Bu degani siz yarim dollar emas, undan ko'proq pul olasiz degani. Ha, to'g'ri. Siz yarim dollar emas, undan ko'proq pul olasiz degani. Masalan, 1000 ta promotorga o'rtacha hisobda yarim dollar hisoblaylik, mana keling. O'rtacha hisobda yarim dollar pul olasiz degani. Xo'p, agar xo'p 1000 taga yarim dollar bo'lsa, 10.000 taga 5 dollar bo'ladi. 100.000 taga 50 dollar bo'ladi, 100.000 taga. Xo'p, 100.000 taga 50 dollar dedimmi? 1 millionga 500 dollar bo'layapti. Men to'xtadim, adashib ketdim shekilli. Bunaqa bo'yib ketamiz-ku, apshi. To'xtab turinglar, hozir qaranglar. Hozir birdan ikkita tarafdan ishlash miyam qiyin bo'lyapti, qaranglar, mana qaranglar. 1000 ta promotorga yarim dollar, to'g'rimi? 10.000 taga 5 dollar, 10.000 taga 5 dollar. 100.000 taga 50 dollar. 100.000 taga 50 dollar. 100.000 ga 50 dollar. 1 millionga 500 dollar bo'lyapti, deb adashdim, nima deysiz? Undaqada do'stlar bor-u, o'rtacha hozir masalan normalroq kanal bitta videosi ham 1 million prosmotr bo'ladi-da. Mayli, bitta videosi 1 million bo'lmasin, bir oyda o'rtacha masalan 1 million prosmotr qilsa bo'ladi-da. Masalan, menda kanallar bor. O'rtacha
1 million 500 ming prosmotr bo'ladi da video yuklamas ham. Undaqada o'ldim deganda 500 dollar topar ekansizlarda. Agar men o'ylaganimdaqa bo'lsa, agar sizlar o'ldim deganda bitta kanaldan 500 dollar topar ekansizlar. Agar undaqa rivojlanib ketsa, kanal narxlari ham oshadi albatta. Endi u hech kim keyin kanallarni hozirgidek 100 dollarga sotmaydi. Bu narsa aniq. Hop. Kanal narxlarida ham hop, normal holatdagi do'stlar o'zgarishlar bo'ladi. Normal holatdagi. Endi mayli, mana unda endi YouTube'ga ishongan holatda men hozir yangilab chiqayapman, lekin bu shartlar qanaqa bilmayman, lekin bu O'zbekiston uchunmi masalan? O'zbekiston uchun emasmi? Bu narsani bilmadim do'stlar, lekin hozir ko'ryapsizlar, tavakkalizm asosida qilyapmiz. Lekin oyiga masalan 500 dollar ham yomon emas, lekin o'ylab qarasa. Yo'q joydan 500 dollar. 2 million prosmotr bo'lsa, oyiga masalan 1000 dollar bitta kanaldan kelib tursa ham yomon emas, lekin. Nima deysizlar jigarga? Masalan chiqib 2 ta 3 ta video qilib qo'yasizlar-da, misol uchun. 500 emas, oyiga 100 dollar tursa ham masalan. Shunaqa. Lekin oldirlar esimda do'stlar, masalan bir oyda 4 ta 5 ta video qilardik-da, ayrim kanallar bo'lardi. Hozir ham bor. Ayrim kanallar bor, 5 ta video qilardik, oyiga shu 500 dollar, 1000 dollar tushib turardi-da. 4-5 ta videoning orqasida. U payt endi shu aytib o'tganimdek, monetizatsiya siyosati ham O'zbekiston uchun yaxshi edi-da, shuni hisobiga. Shuni hisobiga shunaqa bo'lardi. Shuni birato'la bitta qilib yangilab yuborish sxemasini qilish kerak edi. Bular ham odamdan unaqa qilib nima desa bo'ladi. Vaqtini ketkizib bitta-bitta yangilab o'tiramiz hozir buni qarang, qilgan ishni qarang endi. Qancha vaqt ketyapti. Endi nima desa bo'ladi? Bu men qilayotgan ishim xato bo'lishi mumkin. Birinchi marta qilyapman, to'g'risi gap. Masalan, men hammasini aniq qilganim yo'q-da. Uyda ham erinmaganiga har safar bossam chiqaryapti bitta narsa. Davom etamiz. Sizlarda ham vaqtingizlar davomaydi do'stlar. Agar shoshayotgan bo'lsangizlar, oxirgacha ko'rib o'tirish shart emas. Prosta men qiziqish uchun belgilab chiqayapman, to'g'risi gap. Siz kimdir shoshib turgan bo'lsa, oxirgacha ko'rib o'tirmanglar. Chetda o'tirsangiz ham bir yarmiga kelib qolibmiz. Shu vaqt ham 20 minut bo'libdimi? Mayli endi. Mag'andirdik. Endi men ham shu ishni qilishim kerak, to'g'ri. Sizlar lekin sizlar ham proba qilib ko'ringlar, boshqacharoq variantni proba qilib ko'ringlar. Masalan, tepasini o'zini yangilab ko'ringlar, misol uchun. Shunaqa. Bu hali reklamalarda agar kuchayib ketsa, satirovka ham qilishimiz mumkin. Mana bu yaramas XBet MOSFETlar bor. Ichiga tiqib tashlashi mumkin. Ha, ularni ham o'rganamiz, nasib bo'lsa satirovka variantlari bor albatta. Ko'rib chiqamiz-da, agar shunaqa uchun O'zbekistonda juda kuchayib ketyapti-yu. Shuning uchun ham hali ko'rib chiqamiz. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. Ya, ja, sekin. Hamma bilayna qilyapti. Ishqa mana uni abdavlina qilyapmiz, mayli do'stlar. Daromad undan da tushib ketmasa bo'ldi-da, lekin bor-ku. Vapshe tushib ketmasa bo'ldi. Chota qandir ishonch yo'q-da, to'g'risi gap. Masalan, ko'p ishonvormayapman-da. Lekin maytda optimizatsiyalashtiramiz degan gapiga, masalan, ya ishonib turibman YouTube gapi, endi faktik to'g'ri. Lekin mana O'zbekistonga pul beraman degan joy yo'q-da. To'g'risi yapti. Kingiz o'tib ketyapsa bo'lmasmi? 30 ta, 30 ta, 30 ta qiynaldi odamni bu.
Jamani qo'shig'ini qo'ygan ekan. Zino sen tog'ang emas. 21 ming prosmotr. Professional darajada kanal ochish. Yopiq guruh darsiga 44 ta odam ko'rgan ekan. Hop. Ayçiqib reklamalardan chiqib ketayim o'zimning xizmatlarim. Agar do'stlar kimgadir AdSense kerak bo'lsa, yoki o'z AdSense chaqirmoqchi bo'lsa, 150 mingga chaqirib beramiz. Pin kodni o'zini. Bu hozirgi bu noyabrda oldingi narxlar. Agar pul ko'payib ketsa ko'taramiz dedik-ku, YouTube'dan daromad ko'tarilib ketsa. Endi asosan biz ko'tarmaslikka harakat qilamiz, iloji boricha. Endi bizda bilasizlar, jano masalan narxlar qimmat emas. 200 ming so'mga esa polni AdSense hamma yo'g'ini pin kod, min kodlar bilan chaqirib beramiz. YouTube darsiga olsanglar bo'ladi. Savollar bo'lsa, listkaga yozib, guruhga yozib, o'zaro fikr almashsanglar bo'ladi. Endi u masalan darslik olish 200 ming, u ham shu. 200 ming so'm ichida hammasi bo'ldi. Darslik, parslik, pin kod chaqirib berish, YouTube'dan pul yechib berish deyarli shunaqa. Endi bizda hamkorlar ham bor, aytadi, sizda arzon deydi Dilmurod deydi, biz deydi $100'dan masalan, ko'plar $100'dan qilib beradi, mana shunaqa xizmatlarni bilsanglar. Ko'pchilik $100'dan qilib beradi. Sizda arzon biz deydi $100'dan qilib beramiz deydi. Aytdim, bizda dedim auditoriya kerak hozircha do'stlar. $100 bo'lmasa ham shu arzonroq bilan auditoriya yig'ib olaylik deymizda. Bir auditoriya yaxshida, ko'pchilik bo'lsa, masalan, quyidagidek savollar bo'lib turadi, yangilanishlar bo'lsa tez-tez eshitib turasizlar. Shu variantlar ancha yaxshiroq. Shuni hisobiga bizda darsliklar hozircha ancha arzon do'stlar. Yana visibility. Qaraylar, odam o'sha adashib ketyapti. O'zim Google ga o'rganib qo'ygandim odam visibility ni bosayverib. Ketib qolyapti shunga. 30 dan bosay, 30 martam, necha martam bossayegan, nechta video qoldi degani. 691 chiziqcha 720. Lekin qiziq tarafi ana zo'rda biz ana masalan jurnalistika sohamiz yedirib yuboradi. O'tgan safar bo'ldi. YouTube umuman O'zbekiston ularga foydalanishga pul bermaydi deyordi. Borki mana bizlar pul ishlayapmiz biz misol uchunda fake xabarda yolg'on xabar. Umuman dedi O'zbekiston dedi foydalanishlarga pul bermaydi dedi. Endi yapti xabar chiqaribdi nima emish? O'zbekiston endi noyabrdan pul berarmish. Endi buni ko'ryapsiz. Aniq emas mana O'zbekiston degan jumla yo'q. Lekin updated location of ads degan narsa bor lekin. Location ni lokatsiya deb tushunmayman, endi bitta nisbatan lokatsiya bo'lmasa kerak. Lekin mana shu narsaga qiziqdim lekin chunki bu endi masalan kelajakda do'stlar O'zbekistonga pul bermasligi mumkin YouTube. O'zbekistonga pul bermasligi mumkin, lekin daromadlarni optimizatsiyalashtiramiz deyapti-yu, daromad oshadi lekin takitak. Takitak daromad oshadi. Popladim. Turun 10 deyapti lekin. Turun 10 degan yo'qish, oldin yo'qilmagan. Men shularga hayron qolaman. Mayli, vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Agar kim shiqicha ko'rgan bo'lsa, addushi lekin gap yo'q. Endi men majbur qilyapman bu narsani, to'g'risi gap ko'ryapsizlar. Xafa bo'lmanglar, endi tez-tez ishlashga harakat qilyapman endi. Men birin tez-tez bo'lsa-chi kezam, aytib ko'rib turibsiz. It saved navigate away. Wait before making another bulk update deyapti. Bu xavfsiz yo'li deyapti. Mana shuni sen shuni eshitib saldim. Odam xursand bo'ldi lekin. Chiqib videomizni zaps ketayotgan bo'lsa bo'ldi borku. Zaps ketyapti. Ketyapti degan. Buni bo'ldi hozir bu keyingi sahifaga o'tdim shekilli. Agar O'zbekistonda monetizatsion savaş tasavvur qilish ana o'da nimasi bo'ladi? Nerealni bo'lib qolyapti do'stlar, to'g'risi gap.
Nereali to'g'risiga bu. O'zbekiston har bir fuqarosi oyiga 500 ming dollardan topishi bu. Aqliga sig'mayapti. Mana bu qanaqadir soliqlar bo'lsa kerak ekan. Bitta o'qib olaylik. Qanaqadir ma'lumcha soliqlar bo'ladi do'stlar. O'ylashim bo'yicha-da ular ham endi tepadagilar ham sizlarga nima bekorchi emas-ku bitta YouTube uchun qilib beradi degan. To'g'risi gapda. Mana shu tepadagilar ham endi bekorga qilmayapti. Bratam bekordan bekor ish qilmaydi. Brat bilan birga qilishdi-yu. Ismlari esiga kelmayapti. Allamjonovmi? Men o'ylashim bo'yicha endi bekordan bekor qilmaydi-yu. Endi qanaqadir soliq palovlar bo'lishi kerak. Soliq palovlar qo'shsa kerak men o'ylashim bo'yicha. Mayli, lekin masalan, qilaman necha marta YouTube qoidasini buzib tashlaganini ko'ryapsizlarmi? Bu ikkinchisi mi uchinchisi bo'lyapti, lekin hammasini apellyatsiya orqali yo'li bilan olib tashlaganmiz. Apellyatsiya yo'li orqali olib tashlaganmiz do'stlar. Shu mana shu bittasini apellyatsiya bilan ololmadimda, xato qildimda, u bitta qolib ketdi jalbachi kanalimda. Chunki u robot tekshiradi, yaramas. Robot. Sana jalba beraveradi. Biz bitta apellyatsiya qilaveramiz, keyin u nima qilyapsa, keyin ko'p shunaqa jalba qilsangiz, YouTube ham keyin o'qimaydi, sinmaydi. Tashlamaydi. Masala 3-4 marta jalba tushgan demak kanalimga. Hammasi apellyatsiya yo'li bilan olib tashlaganman. Lekin o'sha oxiridagisini ololmadim. Sen kodat kore dedim. Head settings update, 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 update. Lekin mana shu ijtimoiy tarmoqlar ingliz tilida bo'lgan chotki bir tarafdan o'ylab qarasangiz, u yo'q, g yo'q, qanaqadir. Qanaqadir chotkida tugabdi do'stlar. O'sha Java darsliklarini chiqarardik, qarang. Dasturlashdi. Shunaqa gaplar do'stlar. Bittalab endi uni o'qib chiqdik. Sog'lik salomatlik, ha bo'lmaysizlar, vaqtingizga rozi bo'linglar. Yordam kerak bo'lsa, Telegram yozib yurasiz, salomat bo'linglar.